Kurash haqiqiy jasorat, halollik va mardlik timsolidir. Mamlakatimizda barcha milliy sport turlari qatori kurashni aholi orasida ommalashtirishga va yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilyapti. O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida milliy kurash fakulteti faoliyat yuritayotgan bo'lib, unda har yili yuzlab malakali murabbiylar tayyorlanmoqda. Davlatimiz rahbarining 2020 yil 4-noyabrdagi kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida mazkur yo'nalishdagi ustuvor vazifalar belgilab berildi. Qaror ijrosi doirasida Toshkent viloyatining Ohangaron shahridagi markaziy o'yingohda bosh prokuror kubogi uchun saralash musobaqalariga davlatimiz matiyasi sadolari ostida start berildi. Sport maktabimizda 15 ta sport turi bilan o'quvchilar mashg'ulot olib boradi. 11 ta olimpiya sport turi, 3 ta milliy sport turi, 1 ta non-olimpiya sport turi bilan shug'ullanadi. Hozirda sport maktabimizda 1000 nafardan oshiq tarbiyalanuvchi sport turlari bilan shug'ullanib kelmoqda. 2022 yilda sport maktabimizda 100 ga yaqin respublika chempion prizyorlari, bir nafar Osiyo chempioni boks sport turidan chempion qizimiz bor. Milliy kurash sport turimizda ko'p karra respublika chempioni, Parijda bo'lib o'tgan kurashda faxrli 3-chi o'rinni egallagan Abdujabbor O'durnani sport maktabi shug'ullanuvchisi. Kurash zallarimizda mana shahar hokimiyati tomonidan ajratilgan mablag'larga bu yil ichida 600 million so'mga sport maktabimiz zallari ta'mirdan chiqarildi. Yangi inventarlar, sport jihozlari olib berildi. Hozirgi kunda milliy kurash sport turimizdan 2 ta oliy ma'lumotli murabbiylarimiz 80 nafardan oshiq o'quvchilarni mashg'ulot olib boryapti. Tadbirda qayd etilishicha, bugun ko'plab yoshlar kurash bo'yicha o'tkazilayotgan mahalliy va xalqaro musobaqalarda shahar, viloyat, respublikamiz sha'nini himoya qilib kelyapti. Davlatimiz bayrog'ini yuqori ko'tarmoqda. Ularning bunday natijalari yoshlarga ibrat bo'lyapti. Kurashni yanada ommalashtirishga xizmat qilmoqda. Sport bilan 10 yildan beri shug'ullanaman. Murabbiy meni qo'l jangi bilan universaldayni olib chiqqanda, sen chiqasan shu sportdan degan, mayli deganman, chiqqanman. Undan ham o'zi jahon chempioni, sovrindorman, ko'pkari O'zbekiston chempioni bo'lganman. Og'ir vesdagilar uchun o'zi kurash, keyin kurashga o'tib ketganman. 3 yil bo'ldi kurash bilan shug'ullanayotganimga. Birinchi boshida viloyat chempioni bo'ldim, keyin respublikaga chiqdim. Mag'lubiyat tatib ko'rdim, harakat qildim. Ustozim bilan kelib stadionda shug'ullanardik. 2021 respublika chempionati bo'lgan. Farg'onada o'shanga ustozim olib chiqqan. Birinchi kattalar o'rtasida kurashim bo'lgan. O'shanda faxrli 3-chi o'rinni olganman. O'quv yig'i mashg'ulotlariga chaqirtirilganman. Undan katta musobaqalarga tayyorlagan. O'zbekiston kubogida faxrli 1-chi o'rinni egalladim. 2022 yil oyida O'zbekiston prezident sovrini uchun bellashdik Fransiyaga borib, faxrli 3-chi o'rinni oldim. Yaqinda jahon chempionati bor. O'sha jahon chempionatlarida mehnatlarimizni ko'rsatishimiz kerak edi. Endi 1-chi o'rinni olish oldimga maqsad qo'yib qo'yganman. 1-chi o'rinni olaman. Ohangaron shaharda ko'rsataman polvonlarni. Bosh prokuror kubogini olishni oldimga maqsad qilib qo'yganman. Hozirgi kunda O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya sport universiteti o'qiman. Kurash fakultetida 2-chi kursman. Qirovlat universitetini bitirib, o'zimizni mana shu Ohangaron shaharga bolalar o'smirlar sport maktabiga kurash bo'yicha murabbiy bo'lib kelmoqchiman. O'zimga o'xshagan qizlarni kurashga jalb qilmoqchiman. Bugun shahardagi 21 ta mahalla fuqarolari yig'inlarida faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilari tomonidan uyushmagan yoshlar turli sport musobaqalariga jalb etib kelinyapti. Tadbir nizomiga ko'ra, mahallalar kesimida o'tkaziladigan kurashning dastlabki bosqichida ana shunday yigit-qizlar ham qatnashadi. Ko'chalar kesimida shakllangan guruhlar o'zaro bellashadilar. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, musobaqaning birinchi bosqichida 500 nafardan ziyod yoshlar ishtirok etadi. G'olib jamoa musobaqaning keyingi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritadi. 6-chi sinfligimdan beri kurash sport turi bilan shug'ullanib, o'z natijalarimga erishib kelganman. Respublika chempionatlarida, kuboklarda qatnashdim. Maktabni bitirganimdan so'ng Angren shahar pedagogika kollejida jismon tarbiya fakultetida o'qidim. Hozirgi kunda Ohangaron shahar bolalar o'smirlar sport maktabida murabbiy bo'lib o'z faoliyatimni yuritib kelmoqdaman. Bu yil men uchun quvonchli yil bo'ldi. O'zbekiston Davlat jismon tarbiya va sport universitetiga, kurash fakultetiga talabalikka qabul qilindim. Kelajakdagi rejalarim o'quvchi yoshlarimni jahon chempionlari, O'zbekiston chempionlari bo'lib tarbiyalashga harakat qilaman. Tadbir doirasida polvon yigit-qizlar tengdoshlariga o'zlarining mahoratlarini ko'rsatishdi. O'zaro kuch sinashdilar. Bunday musobaqalar yoshlarni ruhlantiradi, ularni sportga qiziqtiradi, halol kurashga chorlaydi. Men bir yildan beri mana shu kurash sport turi bilan shug'ullanib kelaman. Menga bu kurashni yoqqan tarafi, asosan bunda usullari juda ham zo'r. Yaqinda Piskentda bo'lib o'tgan musobaqada faxrli 1-chi o'rinni olib keldim. Yana o'zimizda ko'p musobaqalar bo'lib turadi. O'sha
ham birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlarni olib turaman. Kelajakda rejalarim jahon chempioni bo'lish, kurash sport turi olimpiada o'yinlariga kiritilsa, mana shu olimpiada o'yinlarida qatnashib birinchi o'rin olishni xohlayman. Bir yildan beri qatnashib kelaman. Bu kurash meni ota-bobolarimdan o'tib kelgan kurash. Meni babam kurashchi bo'lgan. Shu paytgacha bo'lgan musobaqalarda faxrli birinchi, ikkinchi o'rinlarni olib kelaman. Kelajakdagi orzuim Osiyo jahon chempioni bo'lish. Musobaqa nizomiga ko'ra bosh prokuror kubogi uchun kurashning navbatdagisi shahar bosqichi esa mahalla fuqarolar yig'inlari. Kesimida o'tkaziladigan kurashning g'olib jamoalari bir joyga jam bo'lishadi. Eng sara kurashchilar viloyat bosqichiga yuboriladi. Joriy yilning dekabr oyida tashkil qilinadigan musobaqaning 5-chi bosqichida mamlakatimizdagi eng sara kurashchilar qatnashadi. Tadbir yakuni bo'yicha musobaqaning mutlaq g'olib jamoasiga bosh prokuror kubogi ramzi tushirilgan kubok diplom hamda esdalik sovg'alari topshiriladi. Albatta, bunday tadbirlar aholi orasida sog'lom turmush tarzini shakllantirishga, sportni ommalashtirishga, yoshlarning iqtidorlarini ro'yobga chiqarishga xizmat qiladi.